Dasturlarimiz orqali mamlakatimiz yo'llarida yuz berayotgan yo'l transport hodisalari haqida muntazam xabar berib boryapmiz. Bundan maqsad haydovchi va piyodalarni hushyorlik va ogohlikka chaqirish. Sababi faqat qoidalarga amal qilgan hollardagina ko'ngilsizliklarning oldini olish mumkin. Bugun Farg'ona viloyatida yuz bergan mudhish yo'l transport hodisasi haqida xabarlar tarqaldi. Ya'ni viloyatning Yozyovon tumanida sodir etilgan yo'l transport hodisasi natijasida 6 nafar fuqaro, ya'ni 2 oila vakillari vafot etgan. Bundan tashqari shifoxonada yashash uchun kurashayotganlar ham bor. Toshkent O'sh avtomobil yo'lining 364-kilometrida harakatlanib kelayotgan Cobalt avtomashinasining haydovchisi boshqaruvni yo'qotib, qarama-qarshi yo'nalishga o'tib ketib, qarshi tomondan kelayotgan Cobalt avtomobiliga urilib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Voqea joyida 5 nafar, shifoxonada 1 nafar inson vafot etgan. Tan jarohati olganlar esa 4 nafar. Mazkur yo'l transport hodisasi natijasida 5 nafar fuqaro hodisa joyida vafot etgan. Yana 5 nafar fuqaro shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur avtomobil yo'lining 350-kilometrdan 368-kilometrgacha mutasaddi tashkilotlar tomonidan BDO5, ya'ni beton to'siqlar, yo'l ajratuvchi beton to'siqlar o'rnatilmaganligi sababli shu turdagi mudhish hodisalar sodir bo'lmoqda. Viloyat hokimligida tashkil etilgan yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi boshlig'i, Farg'ona viloyati hokimi, vodiy viloyatlari mas'ul idora va tashkilotlar vakillari ishtirok etishdi. Yuqoridagi holatga alohida to'xtalib o'tildi. Hodisaning bunchalar ayanchli yakuniga yo'ldagi tayanch beton to'siqlarining yo'qligi sabablardan biri sifatida ko'rsatilmoqda. Azizbek Boyzoqov, Farhodjon Nishonov, Farg'ona yoshlar.